Je universitet loyihasini o'quv kursiga kirish uchun biz universitet o'quv kursi va Ye universitetni tanlaymiz. Demak, bu yerda ikki xil holatda kiritish bor. Login parol orqali hamda mehmon sifatida. Mehmon sifatida kirganimizda kurs asosiy materiallarni tanishib chiqish imkoniyati mavjud. Bu yerda o'qam videodan video ma'ruza ekrandan video ma'ruza yozish imkoniyatini beruvchi dastur, screenshot olish, ekrandan rasm olish uchun linkshot dasturi o'rnatilgan. Bu sizga qulaylik yaratish maqsadida hamda video tasvir va topshiriqlar berilgan. Ushbu topshiriqlar har bittasining ichida siz bajarishingiz lozim bo'lgan shablon namuna keltirilgan. Ushbu namuna asosida siz javobni yuborishingiz so'raladi. Demak, ko'ryapsiz, hozirgi kunda bajarish tugmasi mavjud emasligi sababli biz tizimga berilgan login parol orqali tizimga kiramiz. Tizimga kirganimizdan keyin mening kurslarimda Ye universitet kursi shakllantiriladi hamda topshiriq Facebook dagi TSU guruhiga a'zo bo'lish, like bosish tugmasi mana shakllantirildi. Demak, bu yerda biz taqdimnoma javobni tayyorlaganimizdan keyin rasm holatiga keltirganimizdan so'ng namunadagi shakl asosida biz faylimizni yuboramiz. Mana oldindan tayyorlangan faylimiz yuklash tugmasini bosamiz hamda yuborish o'qituvchiga yuborish imkoniyatini qo'yib chiqamiz. Demak, o'qituvchiga yuborganimizdan so'ng o'qituvchida bu topshiriq ko'rinish boshlaydi. Demak, topshiriq ko'rib chiqiladi. O'qituvchida axborot paydo bo'ladi. 23 ta talabadan bir nafar talaba bitta topshiriqni yubordi. Demak, javobni ko'rish orqali o'qituvchi o'ziga berilgan rol orqali topshiriqni ko'rish imkoniyati bor. Baholaydi. Hozir bizda PDF holatdagini ko'rish, tahrirlash imkoniyati mavjud, ammo lekin rasmda bu narsa imkoniyati yo'q. Shu sababli rasmni ko'chirib olamiz. Ko'ramiz. Demak, barcha topshiriqlar to'liq bajarilgan hamda baholaymiz 100 ballik tizimda. Izoh qoldirishimiz mumkin va saqlash tugmasini bosamiz. Bu jarayon mana baholandi. Demak, talabaga yuborildi. Hozir javob mana talaba yuborgan holatda baholanmagan holatda turibdi. Agar yangilaydigan bo'lsak, talabada baholandi degan axborot chiqdi. Demak, mana baholash taqriz kim tomonidan taqrizlanganligi tinglovchiga ko'rinadi. Demak, o'qituvchi baholash jarayonini nazorat qilib boradi. Bu baholar tugmasida 23 nafardan mana hozirgi kunda bizda bir talaba 3 ta topshiriqni bajarganligi ko'rinib turibdi. Demak, hozir siz shu jarayongacha olib kelishingiz so'raladi. E'tiboringizga rahmat.